Bugün aziz dostlar, hem de kanalımıza abone olmalısınızlar. Bugün ben sizlerle Farg'ona viloyati Qo'rg'onidan bana bunaqa motobloklarni narxlarini tanıştırıp o'tamiz. Turlari ko'p ekan, hammasidan bor ekan. Uyda sigir ko'plarga mana suv sog'adiganlari bor ekan. Keyin fermalarga kerak bo'ladi, o't maydaladigan va kamik ko'rma qiladigan har xil turdagi mahsulotlar bor ekan. Motobloklar zachaslari ham bor ekan. Telefon nomerlarini yozib qoldiramiz, ekranda chiqib turadi. Bemalol aloqaga chiqishlar mumkin. Telegram, WhatsApp hamma yo'g'i bor ekan mana. Mana bunaqa motobloklar zapchaslari, keyin sement aralashtiradigan xullas hammasidan bor ekan. O'zingizlar bemalol telefon qilib gaplashib ko'rib olishingiz mumkin. Telefon nomerlarini yuqorida qoldiramiz. Agar videomiz yoqsa, like tugmachasini bosib, kanalimizga obuna bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Qani bo'lmasa videomizni boshlaymiz. Aziz yurtdoshlar, mana ko'rib turibsizlar. Motobloklar, mana bunaqa mini traktorlar sotadigan joyga yetib keldik. Sizlarga hozir narxlari bilan barcha qulayliklari bilan hamma yo'q bilan tanishtirib o'tamiz. Bu yerda o'z do'kon bor ekan. Motobloklarda ehtiyot qismlari hamma yo'q sotilar ekan. Hozir narxlari bilan kerakli narsalari bilan hamma yo'q bilan tanishtirib o'tamiz hozir. Birinchi ko'rsatib o'tsak, bunimiz sut sog'adigan ekan, sigir sog'adigan. Bu yerga tushadi shekilli menimcha. Sigir sog'adigan apparat ekan mana. Uzoqroqdan ko'rsatsak. Bu yerda menimcha drabilka bo'lsa kerak bular. Hammasi bir xil. Men bir xilmikin, boshqacha ekan bular. Hammasi har xil ekan, drabilkalar ekan mana. Turli xil mana. Mana hammasi har xil. Mana ko'rib turibsizlar. Mana hammasi turli xil. Mana bu yerda motobloklarning turi. Kattalari ham bor ekan, kichiklari ham bor ekan, motobloklarning ham turi ko'paygan demak. Har xil ekan bular ham. Bunimiz nima ekan? Tog'a bu nima? Pradelka nima qiladi bu? Pradelka ekan bu mana. Mana ko'rib turibsizlar. Farg'ona viloyati Quva tumani. Telefon nomerlarini yozib qoldiramiz. Kimga motobloklar ehtiyot qismlari yoki motobloklarni o'zi kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib gaplashishlar mumkin. Bunaqa motor edigonlari ham bor ekan mana. Boshidan boshlasak, motobloklarimiz bu dizel, benzin nimaga yuradi ekan? Benzinga yuradi, stator bor, stator. Benzin. Adashmasam 15 watt kuchli. Bu soatiga qancha narx rasxod qiladi bular? Soatiga 1 litr. 1 litr kuchi bilan yurganda 1 litr. 1 litr. Bu tezlik qanaqa, agar quruq aravalar ham ulashar, shunda necha tezlikka chiqa, soatiga necha kilometr? 20-30 yursa. 20-30. 20-30. Soatiga 1 litr rasxod qiladi. 15 watt kuchli. Ularga o jarqislarni ulasa bo'laveradi. Qayerga bunga rol o'zunda jarqis. Qayerga ulasa bo'ladi hozir mana. Rol aylanadi, orqada qishloq xo'jaligi. Jarqqa o'tirib, tepa zatniga yurar ekanda, keyin zatniga yurar. Qishloq xo'jaliklari hamma yo'q bor ekan. Buzi narxi qancha? Ular hozirgi kunda 9 million. 9 million aytilish narxi. Kelishib, yo'q-yo'q. Hali vodiy bo'yicha dastavka, shunga o'xshagan narsalar qanaqa kelishib qolsa, dastavkalar ham qilib beradi. Vodiy bo'yicha dastavka. Qolganlari kelishgan holda jo'natsa, yetkazsa. Kreditga ham bo'laveradi. Kreditlarni hali shotdan pul tushirib bersa. Shotdan pul tushirib bersa. Ay, variant kredit o'zingizlarda krediti yo'q bu yerda. Shotdan shotga o'tkazib, shunga o'xshagan kreditlama ko'rish mumkin. 15 watt kuchlik soatiga kuch bilan yurganda 1 litr. 1 litr transporti bor ekan. Hozirgi kungi narxlar 9 million ekan. Narxlar o'zgarishi mumkin, kamayishi, ko'tarilishi mumkin. Bunisi necha watt kuchli? Dizel motor 15 watt kuchiga ega ekan. Kalitga yuradi. Mana bo'lsa nima? Kalitga yuradi, stator ekan. Rusni shuni to'qilgan bo'lsa bo'ladi. Bunimizning narxi qancha? 11 million. 11 million.
11 milyon kan var ekan bular. 15 otçuya 8,5 milyon kami var ekan. Benzin yürür ekan bu ya. Çalıt yürür ekan ana. Dastavkalar var ekan ana. Topkuz da ot içiye giden. Bir an benzin giden stat. Kırı yok giden. 7,5 milyon kamı var giden. Yine gördük lan. 600-700 gram yürüyen zahatı gel benzin. Bunlar hamas hayırlı maksulat. Belarus ya Xitay. Onlar Kazakistan mı ki? Kazakistan. Kazakistan mı ki? Onlar Xitay. Hani Xitay ki ki? Onlar Kazakistan. Kazakistan. Qozog'iston mahsulotli. Qozog'istonniki ekan bu. 15 soat kuchiga ega. 15 soat kuchiga ega. Soatiga 1 litr benzin. Yedigan. Sakkiz yarim millionmi bu? Bunimiz 8,5 million ekan mana. Bunga hamma yoq tushaveradi, bunga ham hamma yoqlasa bo'laveradi. Bu qayerdagi? Xitoydagi. Xitoy mahsuloti 7 otchi benzin dizel. Benzin ekan, kalit yurar ekan. Ularımız ham bor ekan. 7,5 million ekan. O'tora degan. Faqat o'torishki ekan. 9 ta kichigi ekan. Mana ko'rib turibsizlar. Motor milyon kam var ekan. Siz ham alohida sotiladi. Jatchilar bu jatchi o'zi qancha bo'lar? Bu yerdan ko'rsatdim. Jatchiga 2 xil bo'lar ekan. Mana qora ajratadigan mana bu stoykaligi bo'lar ekan. Stoykasi yo'q bo'lar ekan. Jatchisi ham sotilar ekan alohida. 7,5 million. 7,5 million jatchi. Mana 8 million. Har soy bor 7. 8 million prosta bo'ylar bor ekan. Ajratmagani 7,5 million. 7,5 million. 8 milyon ekan. Prosta boylar var ekan 7,5 milyon ekan. Mana ko'rib turibsizlar. Ekan. Bu ham Xitoydagi ekan. 190 motor ekan mana. Shuni yuborgan. Benzin ekan. Soatiga 1 litr benzin yedigan mana. Jatchilarni ulasa bo'ladi bunisi. Bo'lmaydi bunisi. Ulasa bo'ladi. Bunisi ham jatchilarni ulasa hamma ulasa bo'lar ekan. Ana aziz do'stlar. Narxini 8,5 million ekan bu ya. Mana Xitoy da ishlab chiqarilgan ekan mana. Bu yerda mana sigir sog'adiganimiz. Sog'adi. Qancha narxi? 6 million Turkiyaniki. 6 million Turkiyaning mahsuloti ekan.
Bittasi 2 tam olgisi kuladı mı? 2 tam oldu. Geçin etindeyi başlamaz onu. 2 tam oldu. 2 tam oldu. Soğarken 40 litre. Baki 40 litre yiyken bana. Süt soğadı. 6 milyon. 6 milyon dediniz mi? 6 milyon yiyken bana. Etiliş bakası. Şimdi 3 verişadı bari var. Zavod shifektiga hammasiga garantiyalar berilar ekan. Bunimiz mishalga ekan mana aralashtiradigan, sement aylantiradigan. 3.5 million. Ularimiz narxi 3.5 million ekan. Bu Rossiyaniki ekan, Rossiyskiy ekan. Mana mishalkalar ham. 3.5 million kami bor ekan mana. Biz o't maydalaydi, MacBook oladik. Mana shu birinchisi don maydalaydi. Don mahsulotlarini maydalaydi ekan. Silyoskalar jodini. Va silyoskalar ekan. Ikkita ishni bajaradi. Nargina faqat o't maydalaydi. Bunisi uni ham ikkita ishni bajarar ekan, ham o't maydalaydi ekan. Ikkita apparat sotib olgan bo'larlar ekan. Mana bunisidan olib ham o't maydalaydi ekan, ham don maydalaydi ekan mana. Bunimizning narxi qancha ekan? 4 million. 4 million so'm kami bor ekan. Xitoy mahsulotlari. Xitoy mahsulotlaridan ekan bu yo'q. Donni qayerdan soladi? O't qayerdan? O't bu tarafdan soladi. Donni bu yerdan solar ekan. Donni bu yoqdan solar ekan, bu yoqdan o't solinar ekan mana. Bu yerda mana ko'tarib olinadi, solinar ekan mana. Ko'p turishlar. Bunisi MacBook oladi ekan. Mardayi bilan bu yerdan kirilar ekan. Matda ichida ventilyatori bor, doni bu tomonda tozalangandan ba'zan tushadi. Tozalangandan tushar ekan mana. Mardagi ba'zan chiqadi. Hayga bir idish bo'lsa, mardagi yo'ldan chiqadi. Tayyor ventilyator bor ekan, tozalangan tushar ekan. Toza chiqadi. Yelpi. Yo'qdan. Makkani ham chiroyli aytib chiqarib beradi. Chiroyli qilib chiqarib berar ekan mana. Chiroyli qilib yaltirab chiqaradi. Videolari bor. Videolari bor ekan, videolari ham bor ekan mana. Xudo xolasa qo'yib berishga harakat qilamiz videolarni ham. O'tmaydaladigan ekan bu. To'rpichoq oladi ekan. Bu to'rpichoq. Maydaroq, maydalaydi. Mayda-mayda qoratda. Hammasini skori bor. Aslida olganda hammasi 2 sm, 4 sm. 2 sm, 4 sm. Ha, skorlari bor ekan. Bu 6 pichoq dedi. 6 pichoq. Bunisi narxi qancha? Buni narxi 2.5 million, bunisi 2 million 600 ming. 100 ming razi. 2 million 600 ming, 2.5 million. Hozircha pichoqligi 100 ming razi sotiladi. Bunisi narigi partiya rubin bor. Rubin degandan ekan. 6 pichoqli ekan, 2 million 700 ming ekan. Motorlari baqvat ekan. Kattaroq, sababi 100 million rolini. Motori kattaroq ekan, ular kichikroq ekan. Shuning uchun sal ularga qaraganda qimmatroq ekan. Elektro variant. Qo'lda jodilab, maydalab yurmaysizlar, bu yoqdan tiqsanglar, bu yoqdan tushaveradi. Nimani bo'lsa, maydalaveradi, o'tlarni. Bu oxirgi variant ekan mana, yangi ishlab chiqarilganiki. Bu 6 ta pichoq. Bu ham 6 ta pichoqli ekan. Mana o'tkazgichlari bor ekan. Choyandan ishlangan bularda. Oldingilar nima temir? Temir. Choyan. Bu choyan. Bu narxi qancha edi? 2 million 800 000. 2 million 800 000 so'm ekan. Oxirgi partiyalar. Ular ham 220 voltga ishlaydi-da? 220 voltga ishlaydi. Qisib qo'ysa ishlaveradi, o'zimiz olib ketamiz. 200, 210, 220 ga. 200, 210, 220 voltlarga ishlaverar ekan mana. Katta to'yda bunday narsa kerak emas. Mana hozir bunimiz vakuumli ekan, yangi kelibdi. Bu drabilka. Drabilka ekan. Tayyor mahsulotga sizga solsangiz, tayyor mahsulotga solsa, drabilka qilib o'zi olib drabilka qilib maydan qoplab ham berar ekan mana tayyor. Setkasi bor. Setkalari bor ekan. Supurg urug'larda, supurg urug'larda yengil makka,
portda yanchi beradi. Demak, maydarog'i ichida hozir yirirog'i bor ichida. Ha, qoplangani bo'lsa, qopga uni soladi, bu yerdan tortaveradi o'zi. Tortadi, idishdan tortadi. Idishdan bu yerdan tortadi. Bu yerdan tushiradi. Mahsulotlarida bu yerda. Ishlarini ham ko'rsatib o'tsak. Yangi chiqibdi bu, yangilagan mana. Setkalarini ham har xil qilib qo'ysa bo'laverar ekan mana setkasini ham. Bu yirirog'i. Yirirog ekan. Buni maydaroq ekan mana. Bo'ladi. Almasa bo'laveradi. Asosan don mahsulotlari. Kami ko'rma qilib yuborar ekanda. Shunaqami? Olasiz kepe darajasida. Mayda. Har xil razmerda chiqarar ekan kami ko'rma. Buni narxi hozir 4 million. 4 million so'm. Aytilsam bugungi narx. Kami bor ekan. Oshishi mumkin. Ta aytish mumkin. Bugungi narx aytinglar bemalol. Bugungi narx ekan mana. Oshishi mumkin, kamayishi mumkin endi. Mana bu yerda o'tiradiganlar, jatkalar. Turarsa maydan yaqinlashtirib. Jatkalarni. Ha, bularni 650 mingdan 750 mingga do. 650 mingdan 750 minggacha o'tiradigan. Anchada shu beda hozirgi kunda qanaqa so'raydiganlar. Mana yana qo'shimcha nimalari chiqdi? Mushlarni tepasiga qadaladigan o'tinaroqlarni, nimalarni kesishim mumkin. Tepadagi balat shoxlarni kessa bo'laveradi. Bo'y yetmagan shoxlarni kessa bo'laveradi. Matapilaga o'xshatib, matapilani o'tin aralamaydi, faqat yengil shoxlarga, kichkina shoxlarga, yengil mashlarga tushadi. Bularimizchi bularimiz mana. Bular makka kiyadigan apparatlar. Makka kiyadigan apparat. Bunga faqat qo'l mehnati. Buni shunday qilinadi. Mana yangilagan bo'lsa. Bunimiz yangilagan mana. Oddiy kalaskani singari yetalanadi. Kalaska singari yetalab ketilaverar ekan. O'zi kerakli joyda ochib urg'ib tashlab ketadi. Doni bu yerga solinadi-da doni. Solinadi. Xolasiz donni ikkitadan ikkitadan ekishingiz mumkin. Xolasiz nima? Ligirovka qilib qo'ysa bo'ladi unisini. Ichida qo'shimcha nimalari bor. Teshik kattaroq kishilar. Moslamalari bor. Qo'ysiz, xolagan narxini ekishingiz mumkin. Mana ekib ketaverar ekan mana. Bo'lsa narxi qancha? Buni savol ekan 2 million. 2 million so'm kami bor ekan mana. Qo'l mehnati remont qilish uchun hamma zapchaslari bor ekan. Tayyor motor bor. Tayyor motori ham bor ekan. 7 ot kuchiga ega ekan. Bu motorimiz o'zi qancha narx? Buni hozirgi kunda 130 dollar kelgan. 130 dollar. Hozirgi shu kunlarda ko'tarilishi mumkin, tushishi mumkin narxlar. Kelib, motoblok buzilib qolsa, ehtiyot qismlarini shu yerdan olib ketsa bo'ladi. Mana ishlatib, vallar bo'ladi. Mana bunday oddiy IP deydi tortadigan. Komplekt bo'lishi mumkin. Hamma yo'g'i bor ekan mana. Mana bumiz nima? Omochmi nima? Bu omoch bu. Bu u tomonga borganda ham, bu tomonga borib, ha, aylantirib almashtirib qaytishda ham bo'ladi yon narsa shu. Aylantiradi. Buni narxi 850 ming. 850 ming so'm ekan. Bunimizchi? Bu karcherimiz 950 ming. Karcher 950 ming. Ashu matablolarga moslash mumkin. Dori chashish uchun. Ye, bu dori sasadimi bu? Dori chashish mumkin. Misol bu matabloga moslamalar qilib, pusib qo'yib, qilish mumkin. Mana bu yerda shatullari bor, misol mana porshim bor, satrlar bor, mana prokilatka deysizmi, vozdux deyiladi, hatto vallari qolib ketyapti. Hamma narsani hamma yog'i bor ekan. Ko'lsalarni nechi motorga desa mana
250 bin deyip koyduk bana bunu. Kolsalarga. Hamma ehtiyot qismlari. Hammasi bor ekan mana. Troslarga kerak bo'ladi. Troslargacha bor ekan mana. Mahallasi bor. Hozir mana ko'rib turibsizlar. Oldin to'sam bu narsa ham o'sha o'tiradiganda ichiga tushadi. Ay mayda o'tlarni, mayda o'tlarni o'raladi. Qilib tozalaydi mashinalar. Hozir bu holatda aylanmaydi ishlaganda reduktordan ya. Ha. Ishlaganda aylanadi. Mayda o'tlarni qirib tozalash mumkin. O'tiradiganda o'zida. Mana aziz do'stlar, ehtiyot qismlari ham hamma yo'q bor ekan. Telefon nomerlarini yozib qoldiramiz. Bunimiz to'k ko'paytiradigan transformator ekan. Kattasi kichigi 10 kilovat, 15 kilovatlik, 30 kilovatlik. Bunisi 30 kilovatlik ekan. Bunisi narxi qancha? Ha, bunisi 550 dollar. 550 dollar. So'mga 2.5 million, 10 kilovat. 2.5 million. 10 kilovatligi 2.5 million bo'lsa, 2 million 700 ming 15 kilovatlik. Ha, bo'ldi. 3-4 turda bor. Kerak bo'lib qolishimiz kerak. Bunni ushlab qolishimiz kerak. Kerak bo'lgan odamlar. Pushka deyiladi. Endi bular sezonni kutib qoldi-yu. 3 kilovatlik bor, 3.5, 4 kilovat, 5 kilovatlik pushkalar. 350 mingdan 500 minggachami? Ha, 5 kilovatga do'r. Nimalar bor? Pullari ham mana shu 500 mingga do'r. 350 ming. Katta kichikligiga qarab, mana shu katta mehmonxona 6 metr, 7 metr yillarda istadi. Istadi, ha? Bemalol istarga mana. O'tiradiganlar, bularni tanishtirib o'tdik. O'tiradiganlarimizni mana. Elektroset roparasi Farg'ona viloyati Quvot tumani. Roparasida. Ko'rib olishlar mumkin. Ayting 763 63 769 29 31 mana telefon nomerlari O'tkirbek aka. Mana bu yoqda ham nomerlar bor ekan. 87 shu nomerlarga aloqaga chiqishingiz mumkin ekan bemalol.